Assalomu alaykum. Men Mutalibova Muxlisa, Target International School'da 3 oydan beri o'qib kelmoqdaman. Mana shu 3 oy muddat davomida 5tagacha xalqaro universitetlarga o'qishga qabul qilindim. Ulardan bittasi Amerikadagi Arizona shtatida joylashgan The University of Arizona bo'ladi va bu universitet menga $10,000 scholarship ham taqdim etdi. Va O'zbekistondagi Toshkentda joylashgan xalqaro universitetlarga qabul qilindim. Ulardan birinchisi Webster universiteti, undan keyin TIM va Singapore City va 1 mayda esa Westminster universitetini matematika imtihonida qatnashib, undan ham yuqori ball bilan muvaffaqiyatli o'tib Westminster universitetiga ham qabul qilindim. Ana endi mana shu 5 universitetlardan birini tanlash imkoniyati menda mavjud. Shunday ekan, universitet men emas, balki menda universitet tanlash imkoniyati mavjud bo'ldi va bu universitetlarni ichidan xudo xohlasa Westminster universitetida o'qish niyatim bor. Mana shu 2-kurs vaqti mobaynida Target International School'ga keldim. Va 3 oydan beri shu yerda o'qib kelmoqdaman. Bu 3 oy qisqa muddat bo'lishiga qaramasdan juda ham ko'plab bilimlarni oldim. Bu maktabdan. Bunda mana shu imtihonlardan o'tishimga yaqindan yordam bergan ingliz tili o'qituvchimiz Shahzodaka Kabilov, matematika o'qituvchilarimiz esa Sardor aka Tursunov hamda Odil aka Yusupovlarga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Va bizni mana shu o'z hayotda o'z yo'limizni tanlab ketishimiz uchun, maqsadlarimizga yetish uchun bosqichma-bosqich harakatlarni amalga oshirishimiz uchun bizga biznes trening darslari o'tib kelinadi Behzod aka Jalilov tomonidan. Bu ham qaysidir ma'noda juda ham katta turtki bo'ldi. Mana shu universitetlarga qabul qilinishimga yoki topshirishimga, chunki menda albatta qo'rquv bo'lgan. Kirolarmikanman? Ayniqsa chet davlatiga o'qishga topshirishda juda ham katta qo'rquv bo'lardi. Yo'q, yiqilsam nima bo'ladi? Chunki o'tish oson emas bu xalqaro chet el davlatidagi universitetlarga o'tish anchagina mehnat talab qiladi. Jarayon juda ham og'ir. Juda ham qo'rqaman. Topshirsammikan, topshirmasammikan deb juda ham katta ikkilanish bo'lgan. Lekin mana shu Behzod akani ko'pgina maslahatlaridan so'ng albatta shaxsan qadam qo'yib yana oldinga qarorimni qat'iy qilgan holda chekinmadim. Maqsadim tomon intilishga harakat qildim. Va natijada erishdim. O'z kelajagingizga befarq bo'lmagan holda kelajagingizni hozirdan, hozirgi yoshingizdan va ayni damdan boshlab qurishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Bu uchun sizga Target International School yaqindan yordam beradi.